Bu bizning Faberlic kompaniyasidan Beauty Cafe гель для душа, новинка bu. Мокачино hidi, lekin hozir buni ochib тестировать qilaman. И bu judayam способ применения, mana, мочалка ga quyiladi va mana, halal sertifikati bor, halal. И mana, 6 oy срок годности, дата изготовления mana, 2025-yil, yangi chiqqan, 7-oyda. 500 ml, judayam katta va barakali. Mana, ham ko'rinib turadi qancha qolgani и judayam густой, mana. Juda-juda густой. Hozir, mana, ochib ko'rsataman. Mana bunaqa nimada keladi. Hidi lekin mokachinoga o'xshaydi, lekin ham pechenyelarga o'xshaydi. Mana, pechenye, qand, кондитерский haligi печеный, mana, булочка larga o'xshagan hidlari bor. Lekin judayam приятный hidi. Kim shirinlikni yaxshi ko'rsa, shirin tanasidan hidi kelishini xohlasa, mana shu judayam zo'r seriyamiz. И новый, и barakali va katta.